Qani, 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 oxiriga mahkam. Qani bors. Qani bors. Qani Botir polvon, Botir polvon, marradan adashmang. Ot tashlanglar. Tushdi. Qaranglar, qaranglar, polvonga qarab qo'yinglar. Oxirgi marra solimlari. Umra safariga yo'llanma borasiz. Avtomobil Damas bilan qaytasiz. To'pkarimizning yakuni oxir. Ciran atlanıp barat çavallar. Botir polvon omadlarini bersin Qirg'iziston. Bas bilan. Omadlarini bersin Nortiyaga tashlagan polvonimiz Botir polvon. M1 Lavas Center Ahmad dodoni farzandlari Bobur Shohning mashhur Bars avlodi bilan Nortiyaga tashlagan polvonimiz Qirg'iziston. Karim polvonni akalari Botir polvon omadlarini bersin. Shular bilan ko'kar dashti qotib paygada cho'l talashib ketayotganda Oybarchin baland tevaga chiqib paygani ko'rdi. Ana shunda Olpomish to'rasini Baychvor otini tanib, "Ey jonivor, endi o'zing Aziz do'stlar, Umra safariga yo'llanma pastki marramizga chopasiz. Avtomobil Damas to'pkarimizning yakuni oxir. Qo'ltig'ida 40 qarishli qanoti, ey jonivor, o'zbekning xonasoti. Senga ketsin barchaning arsi dodi, Ulya qo'l qaytdi Turanning oti. O'zbeklarning oti doim birinchi, paygada o'zganing yo'qdir ilinji. Boychuvar qarshi qushday ko'rinchi. Aziz do'stlar, Namangan viloyat hokimligi, Namangan viloyat ichki ishlar xodimlari, Pop tuman hokimligi, ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, Uloq ko'pkari federatsiya xodimlari, barcha tashkilotchilarimizga Hakimovlar nomidan, Nurmuhammad hoji otamiz nomidan kelgan mehmonlarimiz barchalariga qadamlariga hasanot, chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim Nurmuhammad hoji otamizni ham qilgan ehsonlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Demakki, yaxshi niyat qilgan bo'lsa, Alloh niyatlariga yetkazsin. Nabiralari Muhammadjon, Yunusbeklar, barcha nabiralari o'ni bo'lsin, el suygan farzandlar bo'lsin. Qani polvonlar, harakatingiz qilaverasiz. Pastki marramizga Abduvahhob polvon, Farg'ona Oqbuloq. Oxirdan oldingi marramiz yuqorisiga Botir polvon Qirg'iziston, Namangan M1 Lavas Center Ahmad dodali o'g'illari Bobur Shohning mashhur Bars nomloti bilan yirtqich bilan tashlab omadlarini bersin. Abduvahhobga bitta qarsak bormi? Abduvahhob polvon Farg'ona Oqbuloldi polvon omadlarini bersin Abduvahhob. Omadlarini bersin. Zamo Tekstil Nuriddin Hojini Dasvidaniya nomloti bilan Umra safariga yo'llanma Abduvahhobga. Qani polvonlar, harakatingizni qilaverasiz. Ko'pkarimizning yakuni oxir. Zamon Tekstil, Samo Tekstil Nuriddin Hojini adashtirmaylik. Akmal Hoji akami? Akmaljon hoji akamizni Samo Tekstil Akmaljon hoji akamizni Samo nomli oti bilan oxirgi marramiz pastiga Farg'ona Oqbuloq Abduvahhab polvon umra safariga yo'llanma. Bo'lmagay yigit yigit bo'lmagay, chuqur qanot tulporlar. Yigit yigit bo'lmagay, uchqur qanot tulporlar. Uchqur uchqur tulpor. Avtomobil oxir shiddatli tortishuvlar. Ko'tar polvon. O'zbekligim, orligim, jo'mardligim, borligim. Dadasiga sovg'a qildi umra safarini. Ayting, bitta duo qilsin aka. Dadasiz ismi? Anvar akamga sovg'a qildi. Aziz do'stlar, farzanding bo'lsa mana shunday bo'lsa. Abduvahhab polvon dadalari Anvarjon akamizga umra safariga yo'llanmani sovg'a qilyapti. Qarsak. Yasha, otangga rahmat. Akmal hoji akamizni Samo nomli oti bilan Akmaljon hoji akamizga ham katta rahmat. Tadbirkorlik ishlariga Alloh baraka bersin. Samo Tekstil Xo'jabod Akmal hoji akamiz omadlarini bersin. Anvarjon hoji akamiz xudo xohlasa umra safariga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Omadlarini bersin. Yurtimizda mana shunaqangi saxiy insonlar ko'paysin. Kazonga qimizlar quyildi, shirboza qo'yilari so'yildi. Ko'zlarga tortildi surmalar, qoshlarga o'smalar qo'yildi. Tovlardan aridi tumanlar, dillardan tarqadi gumonlar. Yaxshilar baxtimiz keldi, ko'rmay qochadi jamonlar. Hey, dilini joylab diliga, Olpomish qaytdi yiliga. Mehrini Uloq ko'pkariga muxlislik qilib turgan aziz vatandoshlar, sizlarga ham katta rahmat. Ilohim muxlislarimizni ham, otvozlarimizni ham, polvonlarimizni ham mana shunaqangi uloq ko'pkarilar berishlik nasib ro'za aylasin. Barchani xonadonida faqat xursandchilik kunlar bo'lsin, omadlaringni bersin.